Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hamda YouTube foydalanuvchilari va yakab do'stgan nashatli obunachilari. Mana bugun 13-chi may hafta kuniga, bugun shanba. Bugungi videorolikimiz Farg'ona viloyati Toshloq tumani o'sha Deo Textilda oldamiz. Xudo xolasa, bu yerda mana rosa boquvga tayyor yemga tashlaydigan qo'chqorlarimiz bor. Qayerdan kelgan aka bular? Tay Tojikistonniki aka, biz Qirg'izistondan olib keldik ular aka. Xullas, ko'rib turibsizlar mana qo'chqorlarni hammasi. Hamas qo'chqor albatta. Hamas qo'chqor aka, sog'lig'i yo'q, hamas qo'chqor. Mana tishini ochinchi necha kuray bo'ldi bu? Endi aka 10 oy, 11 oy, oldi 13 oylik. Shu zo'r-ku aka, mana oldi 13 oylik. Mashalloh. Necha kilo kelib qolar ekan shu aka? Tortilganmi bular yo tortilmagan? Yo, tortilgan yo'q aka. Keldi, junini oldi, xolos qo'ya. Mana. Ha, ha, ha. Eti ham semiz qo'yildi. Zo'r ekan mana shu. Ha, shu endi 13 oylik bo'ldi aka. Bitta yorib. Bittasini yorib. Bittasini yorib. 13 oylik bo'ldi mana shu. Sifat ko'rib turibsizlar mana. Xullas, xullas aka, battan necha bosh aka? 31 ta aka. 31 ta. 33 ta. 33 ta? Ha, 33 ta aka. Xo'p, xullas, hurmatli obunachilar, ko'rib turibsizlar qo'chqorlarni. Hammasi sifati bir-biridan zo'r. E'tiborchi ham joyida. Yeyish, ichish ishtahalari zo'r aka. Hamma yo'q zo'r aka. Bittasini bitta aybi bor, u tug'ma aka. Bo'yni qishiq. Bo'yni qishiq. Ha, shunisini. Ana shuni. Ha, bo'laveradimi axir boqsa? Ha, yeb ichib aka dalada yuribdi. Ha. Yo, o'zini jasadi yaxshimi axir aka? Ha, ha, aka. O'zgari ekan bo'lsa ishtima qilmaydi aka. Hammasi dast kemiz o'zu. Mana aka. Mana shumi? O'z jonivor. Dumbasi ham. Sal bo'yni qish xolos aka. Tug'ma aka bu mana. Tug'ma. Aka mana boqib shunchalik bo'layapti. Et semiz. Xullas eti narmanni yo'tiribdi, znasi o'zgarishi yaxshi, ishtima qilmayapti. Bemalol aka. Yo'q, ishtima ziyoni yo'q. Aka, endi bularni yopishtirib aytingchi, necha puldan deymiz? Optimga hammasini birinchi bitta narx ayting aka. Aka, hammasini bir joyga olishsa 3 milliondan beramiz aka. 3 milliondan, ha? Ha, mana aka, sen o'zlaring ham. Kami bormi? Qachoncha o'tib ham beramiz aka mana. Voy jonivor. Vaqti 70 bo'lsa bir 60 tepasida mashin ham. Ha, 65 kelib qoladi, xudo xolasa. 60-65. Hali kir nima yormabdi, tish yormabdi bular. Yo'q, o'zi ekan aka hali. 10 oyda, eng kichigi ham 10 oylik aka. 10 oyda shunchalik 60 kilolik, 65 kilolik bo'lgan bo'lsa, xudo xolasa qo'yog'i suyuqiga necha kilodanga aylanadi premyerni aka? Tortilmaganda bular baribir. Tortilgan yo'q aka, ertalab keldi, charchog'i ham hali chiqqan yo'q aka, qo'yiladi. O'tirishga. Bu ham hali buzmabdi aka. Buzmabdi-da bu. Buzgan harakat ham qilgani yo'q. Xudo xolasa oldini qurbon hayitgacha ham ha, xudo xolasa. Qurbon aka, hammasi tayyor bo'ladi, xudo xolasa. Ha, hurmatli obunachilar. Bir yarim oy qoldimi aka? Qo'yog'i suyuqiga 3 million so'mdan narx aytilyapti. Ozmoz kami bor aka, kelishtirib berasiz. 2 million 900 mingdan qilib beramiz, 33 dan bitta joyga olishsa. 2.9 dan. 2 million 900 mingdan, ha. 2 million 900 mingdan. Toshkentgacha dastlab kelsa ham bizdan aka. Xudo xolasa. Aka, toshkentgacha dastlab kelsa ham bizdan. Tanlab olasizchi, maydalabga. Qo'yga o'shgani ham naqalar yaraveradi aka, kashtalar, tozalari. Kashtanmi mana shu aka? Mana aka, junini olib tashladik. Aha. Patay juni bor edi, junini olib tashladik. Kashtan. Bir haftada aka qizarib ketadi juni. Xudo xolasa, mana ko'rib turibsizlar. Hurmatli obunachilar, telefon qilaverasizlar. Aloqaga chiqaverasizlar, shoshilamiz. Bitta odamni o'zi ham kerak bo'lsa olib qo'yapti bunaqa partiya qo'ylar chiqarganimizda. Telefon qilaver. Yana keladimi aka axir bu? Yana bor aka, hozir 6ta biroz urug' bobidan aka. Ajratib nima qilib beramiz, uni alohida chiqaramiz hozir aka. Xudo xolasa. Telefon qilaverasizlar. Hammaga omad, sog' bo'linglar.